Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar va chorva ishqibozlari. Mana bugun, xudo xohlasa, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan navbatdagi videolarimizni, xudo xohlasa, chiqaryapmiz. Hammasi, xudo xohlasa, yangi partiyadagi novvoslarimiz, 1 yashar atrofidagi novoslarimizdan, xudo xohlasa. Narx navolarni, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha, imkon qadar yengilroq qo'yib berishga harakat qilamiz. O'zlaringiz ko'rib, sifatlariga baho beraverasizlar, xudo xohlasa. Narx navolarni eng past narx navosiga ichidan ikkita, uchta olaman degan ukalarimizga ham 12 million so'mdan chiqarib bera olamiz. Oxiriga berib yuboriladigan summasi 12 million so'mdan, o'zim tanlab beraman ichidan oxiriga berib yuboriladigan summasi. Eng baland narx navosiga так 13 million 200 ming so'm qo'yib beramiz. 13 million 200 ming so'm oxiriga berib yuboriladigan summasi, tanlab olishga, o'zlaringiz yoqqanini tanlab olasizlar bunda. Eng baland narx navosi 13 million 200 ming so'm. Hammasini bir joyda olaman degan ukalarimizga вообще chiroyli narx navo qo'yib beramiz. Soniga keladigan bo'lsak, 18 bosh. 18 bosh, narx navolarni o'ta ham yengil qo'yib berishga harakat qilamiz hozir. Yoshlariga keladigan bo'lsak, 1 yasharlik atrofidagi novvoslarimiz, ichidan ikki kuragi ham bor, tish buzmagani ham bor, aralashiga, xudo xohlasa. Hammasini bir joyda olaman degan aka ukalarimizga soni 18 bosh, 12 million 550 ming so'm berib yuboriladigan oxirgi summasi. 500 ming so'mlarga ham to'g'ri kelmaydi. 12 million 500 larga ham to'g'ri kelmaydi. Sababi juda ham yengil narx navo qo'yyapmiz. Qayerdadir mana shunaqangi narx navodagi mollar bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz ham olaveramiz. Xuddi shunaqangi narx navodan bo'lsa, o'zimiz ham olaveramiz. Sababi juda ham yengil narx navo qo'yyapmiz. 18 boshda bir joyga olaman degan ukalarimizga 12 million 550 ming so'm. Yo'l kirolarini alohida summa bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab muammo emas. Juda ham yengilroq narx navo, o'sha o'zingizni bozoringizga eng yaqin bo'lgan masofadagi bo'lgan yo'l kiradan ham yengilroq qilib gaplashib bera olamiz, xudo xohlasa. Yo'l kiradan muammo yo'q. Shu 12 ta viloyatga ham yengilroq, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha chiqaryapmiz. Oladigan akalarimizga, xudo xohlasa, tavsiya qilamiz. Soni 18 bosh. 12 million 550 ming so'mdan oxiriga berib yuboriladigan summasi, 12 million 500 larga ham hisobimiz chiqmaydi. Faqat naqd pulga, доставка si alohida summa bo'ladi. Bitta, ikkita olaman degan aka ukalarimizdan bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Menimcha, вообще shokolad narx navodagi mollarimiz bo'ldi. Ko'ringizlar, o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Birortasini biror joyda aybi, nuqsoni yo'q. Hammasi bir joyga bo'lsa, shunaqa narx navo. Ichidan tanlab olaman degan ukalarimizga boyaginaqa narx navoda to'g'ri kelmaydi. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli aka ukalar, boyagi aytgan gapimiz, yana telefon qilib 12 million, 12 million, 12 million 200, 300 deb o'tirishlaringizni hojati yo'q, sababi ishimiz bitmaydi. 12 million 550 oxirgi narx navosi. 18 boshni bir joyga olaman degan aka ukalarimizga. Endi variantga, nasiyaga savdo qiladigan aka ukalarimiz iloji boricha telefon qilmaganlaringiz ma'qul. Sababi iloji yo'qroq. Endi video davomida aytib ketyapman. O'zlaringizni ham, bizni ham vaqtimizni olmaganlaringiz ma'qulroq. Hammasi sog'lom. O'zlaringiz ko'rib baho beraverasizlar yana. 12 million 550 oxirgi narx navosi. 12 million so'mdan ham ichida bor, o'zimiz tanlab beramiz. 13 million 200 ming so'mdan ham bor. O'zimiz yoqqan tanlab olasizlar. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Xayr, sog' salomat bo'lasizlar. Manzil: Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Nomerlarimiz 99 490 33 44.